Jamiyatimiz hayoti, ayniqsa insonlar o'rtasida o'zaro axborot almashish, ma'lumot olishda bugun biz internetdan juda katta foydalanyapmiz. Inson salomatligi u oziqlanayotgan suv va ne'matlar sofligiga bog'liq bo'lganidek, shaxs dunyoqarashining sog'lomligi va ilm saviyasini o'zlashtirayotgan ma'lumot va bilimlarning manbalariga ham bog'liqdir. Siz u bizni sog'lom yurishimiz, yaxshi yashashimiz, yeyotgan narsamizga va ichayotgan narsamizga bog'liq. Endi insonning ongi bor. Ong ham to'g'ri bo'lish uchun olayotgan ilmiga, ta'sirlanayotgan narsasiga bog'liq. Agar achigan ovqat yesangiz, kasal bo'lasiz, atrovlina bo'lasiz va hokazo va hokazo, hatto insonni halok qilish mumkin. Demak, siz yeyotgan oziqingiz yaxshimas. Endi qaysi bir insonni olayotgan ma'lumoti, o'qiyotgan narsasi buzuq bo'lsa, g'oyani buzadi. Inson fikrini buzadi. Inson tirik turaveradi, sog'lom bo'lib turaveradi, lekin g'oya buzuq bo'ladi. Ana shu ma'noda faqatgina hayotda insonga yaxshi taom, yaxshi yashashdan tashqari ongini ham sog'lomligi kerak. Bugun aynan sizu bizni ongimizga ta'sir qila oladigan katta vosita internet tarmoqlari bo'lib qoldi. Ana shu ma'noda bugun buni yana bir karra eslab, buni kerakli bo'lgan masalalarni sizlarga aytgan bo'lamiz. Aslida internet, ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarni tashkil etishdan ko'zlangan asosiy maqsad odamlarni uzog'ini yaqin qilish va bilmagan narsasini bildirish degan bir maqsad bor. Mana masalan, men o'z sohamdan kelib chiqadigan bo'lsam, biror bir hadisni matni yodimga kelmay qoldi. Bir joyda aytib berishim kerak yoki bir oyatni tafsiri esimdan chiqib qoldi. Nima qilaman? Qo'limdagi telefonimdan internetga bog'lanib, haligi hadisni beraman. Yoki haligi oyatni beraman-da, darrov oyatni tafsirlari, hadisi matnlari chiqadi. Demak, men yonimda kitob olib yurmasam ham, haligi telefon menga foydali bo'ldi. Qolgan quruvchi ham shu, tijoratchi ham shu, qonunchi ham shu. Hozir internetdan shundan so'rasangiz, chiqasi beradi. Asli maqsad shu bo'lgan o'zi, insonlarning og'irini yengil qilish bo'lgan. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, bundan bugungi kunda boshqa ma'noda ham foydalanyapti. Qayd etish joizki, hozirda ijtimoiy tarmoqlar ilm ma'rifat, ziyo tarqatishning muhim vositalaridan biriga aylandi. Mana bizning masjidimizga keling, 5000 odam kelar jumaga yoki undan ko'proq odam kelar. Faqat men aytayotgan narsani o'sha 5000 odam eshitishi mumkin. Lekin internet orqali men bitta hadisni 100000 odamga yetishim mumkin. Yo'q ular. Ular boshqa viloyatda yashayotgan bo'lishi mumkin. Boshqa davlatda yashayotgan vatandoshlarimiz bo'lishi mumkin. Kecha men bir narsani ko'rdim. Mana shu jumada aytib bergan bitta rivoyatni, ya'ni ta'sir uchun aytilgan bitta rivoyatni qisqa muddatda 70000 odam eshitgan, ko'rgan YouTube'dan. Demak, men bitta 3 minutlik ma'ruzam orqali 70000 odamni ta'sirlantira oldim. Bu juda katta Allohning ne'mati bu. Demoqchi bo'lganimizki, mana shunaqa ma'rifat yo'liga bu foyda beradi. Lekin endi shu holatda 3 minutda 70000 emas, 7 million odamni ongini ham buzishi mumkin. Ana shu eng katta xatar hisoblanadi.